Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Endi esa texnologiya jarayonlarini avtomatlashtirish boshqaruv tizimlarining strukturaviy kursi bo'yicha avtomatik boshqaruv tizimlarining funksional va struktura sxemalari bo'yicha gaplashib o'tamiz. Bu bo'yicha asosiy ma'lumotlarni, qo'shimcha ma'lumotlarni Bespalov Xaritonov kitobidan bemalol tanishib olishingiz mumkin va endi bu funksional sxema va struktura sxema o'zi nima, undan farqli o'xshash jihatlari nimadan ekanligini bo'yicha tanishib dastlab holatlarda funksional sxemalar nima? Funksional sxemalarda avtomatik boshqaruv tizimlarining umumiy sxemalarini qurayotganimizda uning tarkibiy elementlari bo'lgan boshqarish obyekti, datchik, ya'ni o'lchov qurilmasi, birlamchi o'zgartirgichlar, rostlagichlar, ijro elementlarining funksional vazifalari nomlangan holatda bo'ladi. Masalan, mana bu misolda ko'rib o'tadigan bo'lsak. Endi bu ko'rinishda oladigan bo'lsak, boshqarish jarayonini boshqaruvchi obyektimiz bu jarayon hisoblanib turibdi va undan keyingisi jarayondagi chiquvchi elementlarimizda uch ko'rinishdagi o'lchash qurilmalari datchik sensorlar orqali aniqlab olingan. O'rnatilgan qiymatlarimiz bu holatlarda process set point deymiz, o'rnatilgan qiymatlarimiz bor. Taqqoslash elementimiz va undan keyingisi rostlagichimiz va boshqarish elementlarimiz, rostlash elementlarimiz, rostlash organlarimiz bor. Endi bu holatda ko'rib turibmizki, har bitta qurib ko'rib o'tadigan elementlarimizda funksional vazifalari nomlangan hisoblanadi. Hatto bu joyda tizimga ta'sir qiluvchi ta'sirlarimizni ham alohida ko'rsatib o'tganmiz. Mana bu joyda jarayonlanish ta'siri, jarayonning chiqish ko'rsatkichlari, jarayonning kirish ko'rsatkichlari, rostlash signalimiz, xatolik signallarimiz ko'rinishda ko'rib o'tganmiz va bu joyda o'lchash signallari mavjud. Endi bu holatlarda ko'rib turmiz, har bitta signallarimiz vazifalari alohida nom bilan ko'rsatib o'tilgan. Ana endi strukturaviy sxemalarimiz nima? Strukturaviy sxemamiz ham xuddi avtomatik boshqaruv tizimlarining funksional sxemalari bilan o'xshaydi, faqat bu joyda farqli ravishda bloklarning o'rniga ushbu funksional vazifalarning o'rniga uni ifodalovchi matematik formulalar ifodalangan bo'ladi. Masalan, ushbu misolda ko'rib o'tadigan bo'lsak, mana bu joyda ko'rib turibmizki, boshqarish obyektini alohida ifodalagan. Albatta, ko'rib turibmiz, har bitta kiritib o'tilgan bloklarimizda ma'lum bir matematik formulalar, misol uchun, uzatish funksiyalari ko'rinishida ifodalangan bo'lishi mumkin. Bu yoqda rostlagichimiz va boshqarish obyektlarimiz alohida formula ko'rinishida ko'rsatib o'tilgan. Endi bu joyda nima uchun nazorat o'lchash qurilmalarining formulasi ko'rsatib o'tilmagan? Odatda nazorat o'lchash vositalarini hisoblayotganimizda boshqarish obyekti rostlagichga nisbatan oladigan bo'lsak, uning kechikish xususiyatlari, umumiy holatda sig'imlilik xususiyatlari juda ham kichik bo'lganligi uchun umuman hisobga olinmagan holatda olinadi. Ya'ni buning koeffitsienti 1 ga deb olingani uchun hech qanaqangi qo'yilmagan. Albatta, bu joyda ko'rib turishimiz mumkinki, o'rnatilgan qiymatlarni bu yoqda nom bilan yozgan bo'lsak, endi bu yoqda qanaqangdir harfiy belgilanmasi bilan qilindi. Xatolik deb bu yoqqa nomini yozgan bo'lsak, endi bu joyda esa albatta E error ko'rinishida yozib o'tilgan va undan keyin jarayondan chiqish ko'rsatkichlari va hokazo hammasi formulaviy ko'rinishda ifodalab berilgan. Shuning uchun ham aytishimiz mumkinki, funksional sxemada jarayondagi elementlarning funksional vazifasi ko'rsatilsa, strukturaviy sxemalarda odatda albatta tizimning strukturasi ko'rsatiladi va uning tarkibidagi elementlarning matematik ifodalari ko'rib o'tiladi. Bugungi tarjima beradigan mavzularimiz asosan shundan iborat edi.